Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Aziz braderler, hürmetli apa singiller, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Dilşada isimli singlimiz bizge yubargan savallarda çet el filmlerini koruş haqda soragenler. İslam'da çet el kinolarını koruş qanday amal hisoblanadi? Bunday filmlarning yomon joylari bo'ladi, birdaniga chiqib qoladi, shu haqda tushuncha bersangiz deb yozganlar. Filmlarning chet elniki yoki o'zimizniki deb ajratishning ma'nosi yo'q. Balki ilmiy yoki islomiy filmlar yoki zararli filmlar deb ajratish lozim. Ko'rish mumkin bo'lgan filmlar insonning ilmi, ma'rifatini oshiradigan, iymonini kuchaytiradigan, axloqini mustahkamlaydigan bo'ladi. Ammo bu ta'rifga to'g'ri kelmaydigan kinolarni ko'rish mumkin emas. Chet elniki bo'lsin, o'zimizning yurtimizda bo'lsin, chiqarilayotgan kinofilmlarning mutlaq aksariyati insonning axloqiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bu filmlarni ustida agar fikr yuritadigan bo'lsak, to'rtta narsaga e'tibor qaratishimiz lozim. Ya'ni to'rtta jihati uning mumkin emasligiga sabab bo'lgan to'rtta jihati bor. Yoki bu filmlar keltirayotgan zararlarni to'rtta nuqtada jamlasa bo'ladi. Birinchisi, ajnabiylar hayotini targ'ib qilish, ajnabiylar turmush tarzini targ'ib qilish va buning oqibatida unga taqlid. Demak, bu filmlarda uni chiqarayotgan odamlar albatta bir maqsadni ko'zlaydilar. O'sha maqsadlarini har xil ranglar bilan, demak, bo'yab, odamlarning ko'ziga ziynatlab ko'rsatiladilar. Ya'ni o'zgacha turmush tarzlarini, urf-odatlarini, demak, targ'ib qiladilar. Odamlar buni ko'rganlari davomida, ko'rish asnosida ta'sirlanadilar. Ana o'shalarning hayotiga havas uyg'onadi va bu narsa, demak, insonlarning turmush tarzida aks eta boshlaydi. Odamlar unga taqlid qila boshlaydilar. O'zlarining urf-odatlaridan, dinlaridan, axloqu odoblaridan uzilib, boshqa qavmlarning xulqi bilan o'ralashib, ularning ketidan ergashib ketib qoladilar. Bu birinchi zarari. Ikkinchisi, ana o'shanday filmlarda ochiq-oydin harom joylari, harom ishlar, ya'ni insonlarning avrati ochib ko'rsatiladigan yoki musiqa yoki harom ichimliklarni ichish, qimor, o'g'irlik, mana shunga o'xshash narsalar yoki undan ham yomonrog'i shirk va kufr ishlar ko'rsatiladi. Demak, bu narsa ochiqdan ochiq harom bo'ladi. Buni ko'rish, demak, gunoh, ma'siyat sanaladi. Uchinchi zarari mol dunyoning isrofi, ya'ni o'sha narsani ba'zilar sotib oladi yoki qandaydir yo'llar bilan o'shanga, demak, mulki, moli, puli ketadi. To'rtinchi zarari vaqt. Insonning umri, demak, vaqti isrof bo'ladi. Mana shularni hammasini, demak, e'tiborga olgan holda ana o'shanday filmlar yoki odamlarning tilida seriallar, bularni ko'rish, demak, gunoh hisoblanadi. Musulmon odamlar o'zlarini bundan tiyishlari lozim, farzandlarini ham bundan saqlashlari lozim. Demak, yuqorida birinchi nuqtada aytganimizdek, bu musulmonlarning turmush tarzlariga Alloh va payg'ambarimiz bizga ko'rsatgan hayot yo'limizga xilof bo'ladigan urf-odatlar, zararli ishlar, demak, salbiy axloqlar odamlarga, musulmonlarga, demak, hayotlarga singadi. Bunday ishlardan inson uzoq bo'lishi lozim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Igtanim khamsan qabla khamsin" deganlar. 5 narsani 5 narsadan, 5 narsa kelmasdan oldin g'animat bilgin. Shababaka qabla haramik, qarib qolmasingdan avval yoshlik paytingni. Vasihataka qabla saqamik, kasal bo'lmasingdan oldin sog'lom paytingni. Va g'inaka qabla faqrik, kambag'al bo'lib qolmasdan oldin boyligingni. Va farog'aka qabla shug'lik,
biror narsaga mashg'ul bo'lib, ovora bo'lib bog'lanib qolishdan avval bo'sh paytingni va hayotaka qabla mavtik, o'liming kelmasdan oldin hayotingni g'animat bil deganlar. Demak, ana o'sha yuqorida aytilgan filmlarni tomosha qilishda insonning umri sarf bo'ladi, hayoti demak isrof bo'lgan bo'ladi. Yana bir hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba. Qiyomat kuni insonning qadami jilmasdan turib to'rtta narsa haqida so'raladi. An umrihi fi ma afnahu, umrini nima ishlarda o'tkazgani haqida. Va an ilmihi ma fa'ala fihi, o'qigan ilmlariga muvofiq nima amallar qilgani haqida. Va ammalihi minayna iktasabahu va fima anfaqa, yana molu dunyoni qayerdan orttirdi-yu nimalarga sarf qilgani haqida. Va an jismihi fima ablah, o'zining jismu jonini nima ishlarga demak ishlatdi. Mana shular haqida inson so'raladi qiyomat kuni. Demak, inson o'zining hayoti davomida mana shu aytilgan narsalarni to'g'ri tasarruf qilishga harakat qilmog'i lozim. Ya'ni umrini foydali ishlar bilan o'tkazishi kerak, bilimlariga amal qilish kerak, molu dunyoni haloldan topib foydali ishlarga sarflash kerak, isrof qilish kerak emas. Inson vaqtini g'animat bilib, savobli ishlarni, ibodatlarini, halol mehnatini yoki jamiyatga, insoniyatga foyda yetkazadigan ishlarni ko'proq qilib qolishga harakatda bo'lmog'i lozim, chunki umr ham, sog'liq ham g'animat. Inson kasal bo'lib qolsa yoki keksayib qolsa, solih amallarni qilishda qiynaladi, ba'zan esa butunlay qilolmay qoladi. Alloh asrasin. Ana o'shanda kinofilmlarni tomosha qilish, bu xuddi insonning tanasiga, badaniga zarar qiladigan ovqatlarni iste'mol qilish yoki ichimlik ichishga o'xshaydi. Insonning tanasining sog'lik salomatiga o'xshab ketadi uning ruhi va iymonining sog'ligi, salomatligi. Demak, tashqaridan bo'layotgan ta'sirlar insonga ham ruhiga ham jismiga ta'sir qiladi. Inson o'zining jismini sog'lom saqlashi uchun halol, pokiza taomlarni iste'mol qilish kerak. Zarar bo'ladigan narsalardan o'zini saqlashi lozim. Ba'zan esa zararli narsalar darhol bilinmaydi. Masalan, havo toza bo'lmasa, ifloslangan bo'lsa, suv deylik toza bo'lmasa, ko'pincha ichayotgan suvingiz qay darajada ifloslanganini yoki undagi zararli elementlar, zararli mikroorganizmlar qay darajada ekanligini inson bila olmaydi. Suv ko'rinishdan tip-tiniqqa o'xshab turaveradi, ammo uni agar jiddiyroq qaraydigan bo'lsangiz, ichida ancha-muncha zararli narsalar, jonivorlar yurgan bo'ladi, ular ko'rinmaydi. Shuning uchun suvni toza, pokiza holda ichish, ya'ni ichimlik suvini tozaligini ta'minlash, havoni ham, inson nafas oladigan havoni ham pokiza bo'lishiga demak e'tibor berish muhim amal sanaladi. Xuddi shunga o'xshab, inson ko'zi bilan ko'rayotgan, qulog'i bilan eshitayotgan yoki tushuncha, ilm sifatida qabul qilayotgan narsalar, ma'lumotlarning ham pokizaligiga, to'g'ri yoki noto'g'ri ekaniga, haq yoki botil ekaniga, halol yoki harom ekaniga ahamiyat qaratmoq lozim. Inson toza suvni ichsa birdaniga yotib qolmaydi, balki ma'lum vaqt o'tadi, asta-sekinlik bilan ta'sir qilgani kabi qabul qilinayotgan ma'lumotlar yoki ko'rilayotgan tomoshalarning ham zarari, aks ta'siri ma'lum vaqt o'tgandan keyin bilinadi. Insonning qalbi qorayib boradi, demak gunohlar unga oddiy ishlarga o'xshab tuyuladi. Shu bilan demak uning e'tiqodi o'zgarib, turmush tarzi ham, tushunchalari ham o'zgarib, musulmonlardan ajrab qolganini o'zi bilmay qoladi. Xoh chet elning filmlari bo'lsin, musalsal ya'ni seriallar bo'lsin, xoh
O'zbekistonda ishlab chiqarilgan filmlar yoki musulmon mamlakatlarida ishlab chiqarilgan filmlar bo'lsin, ularning mazmuniga va ularning turiga ahamiyat bermoq kerak. Ularning evaziga, ya'ni odamlarga ziyon keltiradigan ana shunday axloqiga, tushunchalarga putur yetkazadigan filmlarning o'rniga foydali ilmiy filmlarni tanlash kerak, ana o'shalarni yig'ish kerak. Masalan, bolalar uchun ko'rsatiladigan islomiy multfilmlar yoki foydali ilmiy multfilmlar yoki mana shu tarzda, demak, kattalar uchun ham foydali bo'ladigan filmlar, ana ularni, demak, inson ajrata bilish kerak. O'shalarni, demak, uyda saqlasa, yig'sa bo'ladi. Zararli narsalardan to'sish uchun, ulardan saqlanish uchun o'shaning o'rniga, demak, muqobil ravishda o'shaning o'rnini bosadigan boshqa foydali filmlarni yoki foydali bolalar uchun, deylik, foydali o'yinlarni, mazmunli